Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Surxondaryo telekanalida xalq bilan muloqot ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugun biz ko'rsatuvimizda qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibi mavzusida so'z yuritamiz. Ana shu maqsadda studiyamizga bir guruh soha mutaxassislarini taklif etganmiz. Mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyati hududiy boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Zokir G'afforov. Elektron onlayn auksionlarni tashkil etish markazi Davlat unitar korxonasi Surxondaryo viloyatidagi vakili Lutfullo G'oyipov. Davlat kadastrlari palatasi Surxondaryo viloyati boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Faxriddin Ashurov. O'zdav yer loyiha instituti Surxondaryo viloyati bo'linmasi loyiha bosh muhandisi Farrux Kamolov. Surxondaryo viloyat yerdan samarali foydalanish va qishloq xo'jaligi ekinlaridan oqilona foydalanish boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Kamol Nabiyev. Xush kelibsizlar. Bugungi kunda bahor arafasida o'sha qishloq xo'jaligi yumushlari boshlanish arafasida turibmiz. Mana shu mavsum oldidan ko'pchilik fuqarolarimiz qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish uchun, yetishtirish uchun qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yerlarni ijaraga olish istagini bildirishyapti. Lekin ma'lumki, juda ko'pchilik hali bu sohadagi o'zgarishdan, yangiliklardan bexabar bo'lishlari mumkin. Ana shu maqsadda biz bugungi suhbatimizni tashkil etdik. Farrux Musulmonqulovich, avvalo mana shu jarayonni bir tartibga soladigan huquqiy asos haqida bir tushuncha bersangiz teletomoshabinlarimizga. Mana shu qarorlarda, qonunlarimizda qanaqa bir tartiblar belgilangan va qaysi bir jihatlarga bevosita mas'ullar amal qilishlari kerak, qaysi bir jihatlarni o'sha olovdor fuqarolarimiz, yurtdoshlarimiz bilishlari zarur. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli vohadoshlar. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidentini 2021 yil 23 noyabrdagi 20 sonli qarori hamda Vazirlar Mahkamasini 24 noyabr 2021 yildagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibiga doir normativ huquqiy hujjatlarni tasdiqlash to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasini 709 sonli qarori qabul qilingan. Mazkur qaror bilan 3 ta ma'muriy reglament tasdiqlangan. Shunga ko'ra, birinchisi dehqon xo'jaliklarini yuritish uchun qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berishning ma'muriy reglamenti tasdiqlangan. Ikkinchisida yuridik shaxslarga qishloq xo'jaligi maqsadlari uchun yer uchastkalarini ijaraga berish ma'muriy reglamenti tasdiqlangan. Uchinchisi qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ikkilamchi ijaraga berishni ma'muriy reglamentda tasdiqlangan. Bu o'z navbatida 3 ta ma'muriy reglamentni o'z ichiga oladi. Birinchi yo'nalishimiz dehqon xo'jaligini yuritish uchun jismoniy shaxslarga, asosan fuqarolarga hamda O'zbekistonda muqim, ya'ni doimiy yashaydigan fuqarolarga fuqaroligi bo'lmagan shaxslar talabgor bo'lishi mumkin. Dehqon xo'jaligini yuritish uchun yer uchastkalarini avvalambor Davlat kadastrlari palatasi hududiy boshqarmalari tomonidan davlat hokimiyati, ya'ni tuman shahar hokimiyatlari nomiga davlat ro'yxatidan o'tkazilib, yuridik va jismoniy shaxslarga berilmagan yer uchastkalari to'g'risidagi ma'lumotlarni O'zdaverlik instituti filialiga taqdim etadi. Bunda yer uchastkasining kadastr raqami, yer turi, joylashuv, geografik joylashuvi, maydoni, shunga ko'ra yer uchastkasining elektron xaritada ko'rsatilgan yer uchastkasini koordinatalar, nuqtalari, chegaradosh yer uchastkalarini aniq belgilangan holda ko'rsatib taqdim etishi belgilangan. Bundan tashqari ushbu yer uchastkasida mavjud davlat kadastrlari obyektlari, ya'ni gaz, aloqa va energetika obyektlari, avtomobil va temir yo'llar, tabiiy va texnogen xavfi yuqori bo'lgan tegralar, transport quvurlari, gidrotexnik inshootlar, muhofaza qilinadigan obyektlar va boshqa davlat kadastrlari mavjudligi to'g'risidagi ma'lumotlar davlat kadastrlari davlat kadastri yagona tizimini ma'lumotlarini to'liqligi va aniqligini ga javob beradi kelajakda. Sababi mana yo'l bo'ladimi yoki elektr energiya obyekti o'tadimi, o'sha qismiga ertaga zarar yetkazmasligi uchun mana fuqarolar dehqon xo'jaligini olishga xalaqit bermasligi yo boshqa holatlar ham bo'lishi mumkin. Unga aniq ko'rsatib o'tilgan. Shunga ko'ra asosan tuman shahar hokimliklari bosh nima bo'ladi? Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkasi belgilangan. Ha, mas'ul etib belgilangan. Qishloq xo'jaligi yer maydonlaridan samarali foydalanish, hududlarni ixtisoslashtirish bo'sh turgan
zahiradagi va kelgusida zahiraga olinadigan yer uchastkalarini belgilangan tartibda davlat ro'yxatidan o'tkazib, uzdaverlayotgan institut filialiga yuboradi. Onu biz bizga yuboradi da biz davlat ro'yxatidan o'tkazib, biz uzdaverlayotgan institut filialiga yuboramiz. Ular belgilangan tartibda ko'rib chiqadi. Shundan so'ng tegishli tashkilotlarga yuboradi. Tegishli tashkilotlar qishloq xo'jaligi, suv xo'jaligi boshqarmasi va tegishli tashkilotlar bilan birgalikda kelishiladi. Kelishilgandan so'ng belgilangan tartibda davlat aktlari boshqarmasi tomonidan auksionga chiqariladi. Auksionda o'sha talabgor yer uchastkasi bo'ladigan bo'lsa, o'sha yer uchastkasiga talabgorlar kirib, bemalol o'yinda nimada auksionda ishtirok etib, belgilangan tartibda yutib olish imkoniyatiga ega. Bunda 10 sotiqdan 1 gektargacha yer uchastkasi auksionga qo'yiladi. Rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bugun biz qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibi haqida so'z yuritayapmiz. Ana shu maqsadda studiyamizga soha mutaxassislarini taklif etganmiz. Bevosita ushbu mavzuda siz o'zingizni qiziqtirgan masalalarda murojaatlaringizni yo'llashingiz mumkin. Buning uchun biz studiyamizga 223 43 91 223 45 57 raqamli telefonlarni bog'laganmiz. Mana shu telefonlar orqali operatorlar savollarni qabul qilishyapti. Suhbatimizni davom ettiramiz. Lutfulla Inoyatovich, bugungi kunda o'sha auksionlar elektron tarzda o'tkazilyapti. Umuman bizning viloyatimizda qishloq xo'jaligining qancha miqdordagi yer uchastkalari mana shu ijaraga olish uchun taqdim etilmoqda, taklif etilyapti va bugungacha mana shu qancha yer uchastkalariga xaridorlar topildi, yana qaysi hududlarda qanday yer uchastkalari bor? Shu haqda bir ma'lumot bersangiz, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli vohadoshlar. Men avval so'zim boshida auksion platformasi bo'yicha ozgina tushuntirib bermoqchi edim. Xalqimizdan mana shu savdo jarayonlarini o'zlarini ishtirokligi bo'yicha ozgina ma'lumot bermoqchi edim. Hozirgi kunga qadar, mana shu bugun soat 18:00 ga qadar 1463 ta lotimiz, ya'ni lot shaklida o'sha yer uchastkasi auksion platformasiga joylashtirildi. Va buning yer maydoni 1828 gektarni tashkil etgan. Jami viloyat bo'yicha hozir savdoga chiqarilgan yer uchastkalari. Hozirgi kunga qadar 480 ta bizning g'olibimiz aniqlangan, mana shu kecha kunduzga qadar. Auksion tanlovlari va mana shu platformamiz bo'yicha endi ma'lumot beradigan bo'lsam, bizda ikki xil savdo turi bor. Endi auksion savdo maydonchasi ikki xil savdo turiga mo'ljallangan. Birinchisi auksion shaklida, ya'ni narxni ko'tarib borish yoki tushirib borish tartibida bo'ladi. Ya'ni narx belgilagan fuqaro yoki jismoniy shaxs yoki yuridik shaxs g'olib bo'ladi natijada oxirida. Tanlov esa bu ma'lum bir talablarga javob berish kerak, ya'ni talabgor. Bu yerda pul muhim rol o'ynamaydi. Hozir mana shu dehqon xo'jaligi mo'ljallangan yerlarimiz ham mana shunday tanlov shakliga savdoga qo'yilgan. Buning uchun oddiy mana shu sharoitda ham ariza berish mumkin. Men qisqacha tushuntirib o'taman. Buning uchun fuqarolarimizga, aholi vakillariga 6 ta vosita kerak bo'ladi. Birinchisi bu internetli kompyuter, yo internetga ulangan kompyuter yoki noutbuk. Ikkinchisi ushbu fuqaroning o'zining elektron raqamli imzosi, ya'ni hozirgi e-rik altimiz. Buni davlat xizmatlari markazlari orqali davlat xizmatlari markazlaridan olishlari mumkin. Uchinchisi ushbu fuqaroning auksion saytidan platformadan o'tishi, ro'yxatdan o'tishi uchun email yoki telefon raqam. Va to'rtinchisi ushbu fuqaroning o'zining tomorqasidan foydalanayotganlik samaradorligi bo'yicha har bir mahallaning hokim yordamchisi tomonidan berilayotgan xulosasi qog'oz shaklida bo'ladi. Va oltinchisi, oxirgisi zakalat puli. Bu auksion tanlovlarida dehqon xo'jaligi mo'ljallangan yerlarni ijaraga olish bo'yicha ishtirok etish uchun, ariza berish uchun bazaviy hisoblash miqdorining bir barobar miqdorida, ya'ni 270 ming so'm miqdoridagi zakalat puli talab etiladi. Agar fuqaro daftar, ya'ni ayollar, yoshlar va temir daftarga ro'yxatga turgan fuqaro bo'lsa, ushbu fuqarolardan zakalat puli olinmaydi. Kabinet shakllantiriladi va tegishli lotga ariza beriladi. Agar ushbu fuqaro daftarlarga kiritilmagan bo'lsa, zakalat puli to'laydi. O'zlarining shaxsiy kabinetiga to'lov qilinadi
savdoga çıkarılgan yerler 15 günge savdo platformasında arıza kabul kıladı. Ve 15. günün saat 9.00'de arıza kabul kılış yakınlanadı. Saat 10.00'de bazamız avtomatik tarzda arıza bergenler içinden golübünü ballar kesimi de anıqla beradı. Tanlo iki kişi onunla ortak bulgan takdirdegini ötkazıladı. Yani bir kişi arıza topşırgan bölse o tanlo ötkazılmaydı deyip hesablanadı. Ve yer kayta savdoga çıkarıladı. Onunla arıza bergen bir nafar fukarı bölse onun zakalat tülügen zakalat tüller kaytar berilardı. Hozirgi davr bizning Surxondaryo viloyatimizda savdo platformamizda 6000 ta lot turibdi. O'z egasini, ya'ni kutish arafasida fuqarolarimiz ushbu jarayonlarga jadallik bilan ishtirok etishsa, mana hozir o'zimizda Surxondaryo viloyatimizda erta bahor keladi, ekin ekishga erta vaqt bo'ladi. Shu maqsadda ularni tezroq mana shu jarayonlarda ishtirok etishni so'rab qolardik. Qisqacha ma'lumotim shunday. Endi mana ko'pchilik aholi asosan qishloq hududlaridan mana shu yerlarga talabgor bo'lishlari mumkin, chunki qishloqda ko'proq o'sha qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalari joylashgan. Hududlarda, masalan, tumanlarda hamma ham bizni ko'rsatuvimiz yoki o'sha elektron tarzdagi yoki internet ijtimoiy tarmoqlarga o'rnatilgan ma'lumotlardan bexabar bo'lishlari mumkin. Shaxsan borib uchrashib, kimdan ma'lumot olishlari mumkin? Qaysi bir idorada, qaysi bir mas'ulga uchrashlari kerak ular? Rahmat. Tabii ve doğru savol verdiniz. Albatta özümüz fuqarolar mana shu jarayonlarda ishtirok etish uchun biz davlat xizmatlari markazida ya'ni o'sha yerdagi mutaxassislar bilan birga amaliy ishlar olib borganmiz. Hozir ushbu fuqarolarni mana shu savdo platformasidagi tegishli lotga arza berish yoki kabinet ochirib uning profilini tasdiqlash bo'yicha jarayonlarni ham o'sha davlat xizmatlari markazida qilsa bo'ladi. Ya'ni amalga oshirsa bo'ladi. Bundan tashqari o'zining mahallasidagi yer uchastkalarini savdoga qo'yilganligini bilish uchun tuman kadastr bo'limiga yoki ushbu tuman hokimiyatiga murojaat qilsa bo'ladi. Aynan ushbu savdolar 2025 yilgacha davom etadi. Qarorga muvofiq 709 sonli qarorda 2022 yilning o'zida O'zbekiston Respublikasi bo'yicha 80 ming gektar yer savdoga dehqon xo'jaligi uchun qo'yiladi. Shundan 5847 gektar yer Surxondaryo viloyatida savdoga qo'yiladi. 39 mingdan ortiq lotga bo'linib, ya'ni ish o'rni deymiz, bitta lotni masalan uchun ish o'rni yaratilishiga erishiladi. Minimal maksimal miqdori qancha yer maydonlari? Yer maydonlari umuman bepul tarzda berilyapti. Ya'ni hozir ko'pchilik o'zimiz auksion platformamizga kirgandan keyin normativ qiymat ko'z oldiga tushadi. Normativ qiymat bo'yicha yerning ma'lumoti va u fuqaro unga arza berish jarayonida belgilanadigan summasi bor. Ushbu summaga fuqaro o'zining xohlagan to'lay oladigan summasini kiritsagina o'sha pulni 10 yil davomida bo'lib to'lanadi va u shartnoma shartlarida ko'rsatilgan bo'ladi. Qo'shimcha ravishda ushbu yerni qo'lga kiritgan g'olib bo'lgan fuqarolar 10 yil davomida yer solig'ini to'laydi hamda 2 yil yer solig'idan ozod bo'ladi. Imtiyozlar. Endi mana shu tartiblar ham shaffof o'tishi, ham bevosita o'sha aholiga taklif etilayotgani, bandlikni ta'minlashga qaratilgan, ijtimoiy muhofazaga ham qaratilganda, mana shu o'rinda kimlarga imtiyozlar mavjud va mana shu imtiyozlardan foydalanish uchun o'sha imtiyoz egalari yoki da'vogarlar kimga murojaat qilishlari kerak? Keling, mana shu haqda so'z yursak, marhamat, Zokir Bozorovich. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli vohadoshlar. Bandlik masalasi bo'yicha 709 sonli vazirlar mahkamasining qarorida ham belgilab bergan, mana shu dehqon xo'jaliklarini ijaraga berish bo'yicha 3 yil mobaynida ishchi o'rinlarini tashkil qilish bo'yicha mana birgina 2021 yilning o'zida 39 ming dona ishchi o'rnini yaratish belgilab berilgan vazirlar mahkamasining qarori. Mana shu yanvar-fevral oyi birinchi chorak yakuni bilan 6750 dona ishchi o'rni yaratishni o'zidan dehqon xo'jaligini ijaraga berish orqali ta'minlab olishimiz kerak. Birinchi chorak yakuni bo'yicha 6750 ta, choraklar yakuni bo'yicha shunday belgilab olganmiz 7200 ta, 8150 ta, yil davomida 39000 dona ishchi o'rni yaratishimiz kerak. Bu bo'yicha ishchi o'rni yaratish bo'yicha viloyatimizda mahalla markazlarini ishlayapti hozir. O'zimiz ham birgalikda tashkilotlar bilan hamkorlikda ish olib boryapmiz.
savollar, murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, davlat aktivlarini boshqarish boshqarmasiga murojaat qilsa bo'ladi. Telefonlarimizda. Endi mana shu munosabatlarga yuridik shaxslar qanday jalb qilinadi? Yuridik shaxslarning ham huquqlari bormi? Yer olish ular uchun qanaqa tartiblar bor? Yo faqat jismoniy shaxslar uchun. Jismoniy shaxslar, dehqon xo'jaligi uchun faqat jismoniy shaxslar. Ikkinchi ma'muriy reglamentda belgilab qo'yibdi, yuridik shaxslar qishloq xo'jaligi maqsadlari uchun ya'ni fermer xo'jaligi shaklida yoki klaster shaklida aytaylik, polizchilik, sabzavot yo'nalishi, bog'dorchilik, chorvachilik, o'sha yo'nalishlarda ikkinchi ma'muriy reglament asosida bu ham xuddi shu tartibda bo'ladi, faqat tanlov asosida amalga oshiriladi. Demak, ochiq elektronlar, o'sha tanlovlar hammasi o'sha dehqon xo'jaligini yuritish maqsadida taqdim etiladi yurtdoshlarimizga. Bugungi kunda keyin mana shu yerlardan foydalanish, umuman ularda qanaqa bir ekinlarni ekish, bu masalalarda o'sha talabgorlar qaysi bir talablarga amal qilishlari kerak, ularga ham ma'lum talablar qo'yilganmi yoki ular o'zlari istagancha foydalanishlari mumkinmi? Marhamat. Assalomu alaykum vohadoshlar. Bu bo'yicha 23 noyabrdagi 709 sonli qarori bo'yicha bir hudud bir mahsulot degan tamoyil bor-da. O'sha olingan o'sha 4 gektar yo 5 gektar yo 10 gektarlik yer maydonlarida o'sha tarqatayotgan paytida o'sha bitta mahsulot, bitta nimaga mana poliz mahsuloti yoki sabzavot mahsuloti yoki kartoshka mahsuloti ekiladi hozirgi kunda. Shuni hisobidan bitta mahsulot bo'ladi. Endi mana shu agar xohishi bunday bir kishi o'sha lotni yutib olgan bo'lsa, o'sha lotni har xil mahsulot bo'lmaydi, bitta mahsulot bo'ladi. Endi mana shu yerlardan endi odatda shu paytda ham o'sha tajribada hayotda uchrab turadi, yer maydonlarini o'sha ijaraga yoki umumiy foydalanishga dehqon xo'jaligi yuritish uchun olib, u yerda turli qurilishlar qilish holatlari, ularni keyin o'sha noqonuniy deb topilishi, buzilishi, mana shunaqa munosabatlarga ham, mana shunaqa masalalarga ham duch kelyapmiz. Bu hozirgi mana shu tartibda qanday himoyalangan bu tizim, bu tartib qanday nazorat qilinadi bu holatlar? Bu tizim qishloq xo'jalik yerlardan samarali oqilona foydalanish nazoratchilari bor. Har oyda borib ko'rib, o'sha joylarda qanday o'sha fuqaroning o'zi qanday olib boryapti ishni, o'zini misol mahsulotini yo boshqa o'sha qilayotgan narsa. Shuning uchun bir mahsulot deyilgan. Hamma bir xil ekiladi, bir xil urib olinadi. Xuddi o'sha ekin tekin qilamiz-ku, misol fermerlar qiladi. Xuddi shunday tartibda bo'ladi. Faqatgina u misol egasi bor. Har bitta lotning egasi bor. Bo'lmasa misol u noqonuniy holatlar yoki kimdirni misol sharoiti yetadi, o'sha mahsulotni ekishiga kimdir yetmaydi, yer maydonlarining holatini buzib qo'yadi-da. Shuni hisobidan bitta hududda bitta mahsulot tamoyili bilan biz o'sha qo'llab nima joylashtirganmiz. Katta rahmat. Siz aytayotgan o'sha lotlarga bo'lingan yer uchastkalarini qurilish yoki boshqa maqsadlar uchun deb aytib o'tdingiz. Haqiqatan bu qarorda aniq belgilab qo'yilgan, faqat sabzavotchilik, poliz, dukkakli, moyli va kartoshka ekinlari ekish belgilangan. Siz aytganda uy joy yoki boshqa bino inshootlar qurish mumkin emas. Bu bo'yicha qishloq xo'jaligi o'sha yer nazorat bo'limi, bundan tashqari kadastr agentligini tuman shahar bo'limlari tomonidan ham belgilangan tartibda nazorat amalga oshiriladi. Qo'shimcha noqonuniy tartibda qurilgan qurishlarga prezidentimizni o'tgan yili 2021 yil 16 avgust kuni 708 sonli qonun qabul qilingan. Bunga asosan agarda noqonuniy o'zboshimchalik bilan qurilish qurgan taqdirda ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka belgilab qo'yilgan. Shuni fuqarolarga keng tushuntirib o'tgan bo'lardik. Belgilangan maqsadda foydalanishi lozimligi belgilangan. Ko'p yillik muhitni aka to'ldirib olsam, ko'p yillik o'simliklar ekilmaydi. Masalan, xuddi shu savolni bermoqchiman. Masalan, bog' barpo etmoqchi yerda, olmay ko'chatini ekmoqchi yoki daraxtni to'g'ri aytyapsiz. Nima ko'p yillik ekinlar ekilmaydi, ya'ni ko'p yillik dov-daraxtlar ekilmaydi. Mevali daraxtlar, chorva uchun mo'ljallangan ko'p yillik ekinlar ekilishi mumkin emas. Faqat shu bir yilda ekib yig'ishtirib olinadigan ekinlar ekiladi. Katta rahmat. Endi mana shu o'rinda O'zdav yer loyiha instituti filiallarining ham
masuliyatli vazifesi var. Mana şu vazife nimadan iborat va sizlar bu o'rinda qanday bir chora-tadbirlarni belgilagansizlar? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli vaqtdoshlar. Mana shu qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibiga doir normativ hujjatlarni tasdiqlash to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 24 noyabrdagi 709 sonli qaroriga asosan Uzdaver loyiha instituti qiladigan ishlari bunda ijrochi bo'lib ishtirok etadi. Bu jarayonda Uzdaver loyiha institutini qiladigan vazifalari tuman hokimligidan kelib tushgan buyurtmani tuman hokimligi tomonidan o'sha yer maydonini ijaraga qo'yish uchun kelib tushgan davlat ro'yxatidan o'tkazilgan zaxiradagi yer maydonini hujjatlarini tayyorlaydi, qaror asosi hujjatlarini tayyorlaydi, qishloq xo'jalik xaritasi, balvaniteti, normativ qiymatini hisoblab beradi. Joyiga chiqqan holatda hozirgi real holati bo'yicha o'rganib chiqadi. Balans tomoni balki mumkin o'tgan yilgi ma'lumot bo'lishi mumkin. O'tgan yilgida bugungi holatga kelganda qanchadir ma'noda o'zgargan bo'lishi mumkin o'sha yer. O'sha narsalarni joyiga chiqqan holatda o'rganib chiqadi va bugungi holat bo'yicha hujjatlarni tayyorlaydi da ijara elektron tizimi orqali tegishli tashkilotlarning xulosasini olish uchun tegishli tashkilotlarga yuborib beradi. Ya'ni bunda kadastr davlat kadastrlari palatasi hududiy boshqarmalariga, qishloq xo'jalik vazirligining hududiy boshqarmalariga va suv xo'jalik vazirligining hududiy boshqarmalariga uchta tashkilot bilan kelishiladi. Bundan tashqari boya aytib o'tganda Faxriddin Ashurov aytganlaridek davlat kadastrlar tizimini tegishli agar tegishliligi bo'lsa gaz turba o'tgan bo'lishi mumkin, suv yoki boshqa elektr energiya liniyalari o'tgan bo'lsa tegishliligiga ko'ra ular bilan ham nima qilinadi? Kelishish uchun ularga ham hujjatlar yuboriladi. O'sha hujjatlarni faol aylanish jarayonida tizimda yuritib beruvchi subyekt deb qarasak bo'ladi. Hujjatlar aylanishini ta'minlashda qatnashadi. Hokimliklarning mana shu yer uchastkalarini berish vakolatlari qisqartirildi. Umuman mana shu auksionni o'tkazishda, umuman yer uchastkalarini aynan shaxslarga berkitishda bugungi kunda hokimlarning ham biror bir o'rni roli bormi yo'qmi? Mana shu tizimda. Albatta roli bor. Har bitta jarayon yakunlangandan keyin tuman hokimliklariga o'sha yer maydoni to'g'risidagi ma'lumotlar xulosalar olingandan keyin tuman hokimliklariga yuboriladi tasdiqlash uchun. Tuman hokimliklari tasdiqlagandan keyin o'sha hujjatlar o'sha ijara elektron tizimi orqali keyingi bosqichga o'tib boraveradi. Lekin qaysi yer maydonini kimga berishda ularning o'rni yo'q. Yo'q. Unda qatnash olmaydi. Bo'ladi. Xudona aka, haqiqatan to'g'ri savol bo'ldi. Agarda keyinchalik oxiri tanlov g'olibi bilan hokimiyat o'rtasida ijara shartnomasi tuziladi. Ha, xuddi mana shu savol bermoqchi edim. Keyingi rasmiylashtirish jarayoni qanday bo'ladi? Yer uchastkani masalan tanlovda ochiq auksionda g'olib bo'ldilar. Endi u yerni qanday qilib o'sha rasmiylashtiriladi mana shu hujjatlar, munosabatlar? Ha, tanlov g'olibi bilan nima tuman shahar hokimliklari tomonidan ijara shartnomasi tuziladi. Ijara shartnomasi tuzilgandan so'ng ijara shartnomasi belgilangan tartibda bizni ya'ni davlat kadastr palatasi xuddi boshqarmalari tomonidan davlat ro'yxatidan o'tkazib beriladi. Va davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan so'ng u o'zini o'sha belgilangan tartibdagi ishini amalga oshirishi mumkin. Faqat savdo bayonnomasini olib, men g'olib bo'ldim deb bu bilan to'g'ridan-to'g'ri borib ish qila olmaydi. Avval ro'yxatdan o'tib, ijara shartnomasini tuzib, undan so'ng belgilangan tartibda ishlarni amalga oshirishi mumkin. O'sha tanlov natijalari qanday bir holatlarda noqonuniy yoki amal qilmaydigan darajada deb belgilanishi mumkin tanlov natijalari bekor qilinishi mumkin qaysi holatlarda ruxsat bersangiz javob bersam men misol uchun g'oliblik bo'yicha ozgina tushuncha berib o'taman hozir viloyatimizda deyarli 500 ga yaqin g'oliblar aniqlangan ushbu g'oliblarning o'zi auksion platformasidagi shaxsiy kabinetiga g'olib bo'lganligi to'g'risidagi xabarnoma SMS shaklida hamda telefoniga xabar keladi. Tanlov xuddi shuning uchun bir marta ariza beriladi. Shu bilan u internetga kirish yoki o'sha saytda o'tirish shart emas yoki narx tasdiqlash shart emas. Bir marta ariza yuborilgandan keyin o'sha tanlov natijasi aytganimizdek yuqorida 10:00 da e'lon qilinadi va o'sha 10:00 da
avtomatik tarzda o ro'yxatda o'tgan telefonga SMS boradi. Siz tanlov g'olibi bo'ldingiz yoki tanlovning salohiyatli g'olibi. Deylik, bir lotga 3 va yoki 2 undan ortiq ishtirokchi ariza berdi. Deylik 10 kishi. Shu 10 kishi ichidan eng yuqori ball olgani g'olib hisoblanadi. Undan keyingi o'rinda ball olgan odam salohiyatli g'olib hisoblanadi. Auksion savdolarida, ya'ni tanlov savdolariga ko'ra ushbu salohiyatli g'olib va g'olib yerni olish huquqi takliflari yuboriladi. Qolgan mag'lub bo'lgan ishtirokchilarga avtomatik ravishda ularning to'lagan zakot pullari qaytarib beriladi. Birinchi g'olib yerni 5 ish kunda o'zining shaxsiy kabinetiga kirib, shartnoma imzolashga roziman deb tasdiqlash tugmasini bosish kerak. Va u bosgandan keyin 1 ish kunida unga g'oliblik bo'lganligi to'g'risidagi yuridik kuchga ega bo'lgan bayonnoma taqdim etiladi. QR kod bilan tasdiqlangan. Shartnoma elektron tarzda. Shartnoma ijara shartnomasining namunasi bilan birgalikda. Va o'sha ijara shartnomasini yuqorida aka aytganidek o'zlari davlat ro'yxatidan o'tkazib, hokimlik bilan shartnoma imzolaydi. Katta rahmat. Endi bu tizim, mana shu yangi tartib bari juda qiziq va menimcha savollar ham juda ko'p. Mana hozir teletomoshabinlarimizdan savollar kelishda boshladi. Qisqagina bir reklamali tanaffusdan so'ng mana suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Muhtaram teletomoshabinlar, qisqa tanaffusdan so'ng yana xalq bilan muloqot ko'rsatuvida davom etamiz. Eslatib o'taman, jonli efirdamiz. Studiyamizga 223 45 57 223 43 91 raqamli telefonlar bog'langan. Siz ushbu telefon raqamlari orqali bugungi mavzumizda o'zingizni qiziqtirgan savollarni yo'llashingiz mumkin. Bugun biz qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibi xususida so'z yuritayapmiz. Ana shu maqsadda studiyamizga bir guruh soha mutaxassislarini taklif etganmiz. Hozir savollar kelishni boshladi. Ana shu savollarga bir yo'la javob berib ketsak, yana mana shu mavzuda keyin davom etamiz. Termiz shahri Bo'ston mahallasidan Bahodir Omonturdiyev so'rayaptilar. Mahallamizning bo'sh turgan yer maydonida tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun mahalla guzari tashkil qilmoqchiman. Uni qay tartibda olishim mumkin? Auksionning tartibi, talablari haqida umumiy ma'lumot bersangiz, debdilar. Bu yo'nalish bo'yicha o'zim qisqacha tushuntirib ketsam, bu tadbirkorlik maqsadlari uchun ajratiladigan yer uchastkasi hozirgi kunda tuman hokimi yoki shahar hokimliklari tomonidan ajratilmaydi. Vazirlar Mahkamasi 2019 yil 20-dekabrdagi 1023 sonli qaroriga asosan faqatgina auksion tartibida amalga oshiriladi. O'sha agarda o'sha bo'sh yer uchastkasi turgan bo'lsa, fuqaroga taklif bergan bo'lardim. O'zi ham e-kadastr.uz ochiq elektron portali bor. O'shanga rasmga tushirib, to'rt tarafining nuqtasini belgilab, o'zi ham yuklash huquqiga ega. Yuklagandan so'ng belgilangan tartibda tegishli tashkilotlar, bizda tashkilotimiz tegishli arxitektor va boshqa tashkilotlar belgilangan tartibda tizimga kiritilib, o'sha yer maydonida belgilangan tartibda o'rganib chiqadi va ma'qul keladigan bo'lsa, hammasi kelishib beradigan bo'lsa, auksion tizimiga savdoga chiqarib beriladi. Savdoda ishtirok etib, o'zi tomonidan qay holatga borishini, o'sha jarayonlarni kuzatib borish huquqiga ega. Kuzatib o'zini o'sha tadbirkorlik maqsadida qayanaqa yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, o'shani kiritib, auksionda ishtirok etib g'olib bo'lish imkoniyatiga ega. Endi mana tasavvur qilaylik, Bahodir aka o'zlarining mahallalaridagi mahalla guzari qurish uchun mo'ljallab turgan yer uchastkalarini o'sha siz aytgandek suratga oldilar, o'sha platformaga joyladilar. Va u yer maydoni savdoga chiqarildi. Savdoga chiqqanda Bahodir akamiz uchun imtiyoz beriladimi yoki ular teng huquqli bo'ladilarmi boshqa? U o'zining o'sha qaysi maqsadga yo'nalishini berib taklif berish huquqiga ega. Boshqa holatlarda ochiq. Boshqa da'vogarlar ham mana shu ko'proq narx belgilab o'sha joyni yer uchastkasini sotib olishi mumkin. Xuddi shunday. Rahmat, menimcha tushunarli bo'ldi akamizga. Cherabod tumani Do'stlik mahallasidan Alimardon Ro'ziyev bizni ko'rib turgan ekanlar. Qishlog'imizdan 40 gektar yer oldim, lalmi yer. Shu yerni bog' qilmoqchiman. Menga yerga maydonga suv chiqarishda amaliy yordam bersangiz. Umuman mana shu yer uchastkalariga endi bu yerda suv xo'jalik bo'yicha mutaxassislar yo'q, lekin maqsad bularga bir maslahat berishimiz kerak, yo'nalish berishimiz kerak. Ular nima qilishlari va kimga murojaat qilishlari kerak suv chiqarish uchun? Suv xo'jaligi irrigatsiya boshqarmasidan suv xo'jaligi bo'limlari bor. O'shalarga murojaat qilsa, belgilangan tartibda ko'rib chiqishi. Endi bular suv manbasini yaqin yoki uzoqligi, qayerdan olish mumkinligiga e'tiborga olishadi.
Ahmad Termiz tumani Mustaqillik mahallasidan Adolat Pirnazarova so'rayaptilar. Men ayollar daftarida ro'yxatda turaman. Dukkakli mahsulot ekish uchun yer maydoni olmoqchiman. Men uchun qanday qulayliklar bor? Amaliy yordam bersangiz. Mana yuqorida ham aytib o'tdik, juda ko'pchilik teletomoshabinlarimiz bexabar mana shu tartibdan, yangi bir imkoniyatdan. Opamizga qanday yordam berish mumkin? Boya aytib o'tdik, agar ular ayollar yoki yoshlar, temir daftarda turadigan fuqarolar bo'lsa, aynan mana shu dehqon xo'jaligi uchun mo'ljallangan yerlarni olishda ularda 3 ta imtiyoz bor. Birinchisi, ular elektron raqamli imzoni bepul olishadi. Bepul taqdim etiladi. Ikkinchisi, ular agar ushbu daftarda kiritilgan bo'lsa, tegishliligi bo'yicha zaklat puli, ya'ni 270 ming so'mlik to'lovdan ozod etiladi. Avtomatik ravishda. Uchinchisi esa, agar ushbu fuqaro qo'shimcha ballanishda avtomatik tarzda koeffitsientlar qo'shiladi. Ya'ni daftarda turganligi uchun unga 1.1 koeffitsientdagi ballar umumiy ko'paytiriladi. Deylik, oddiy fuqaro men bilan siz savdo platformasida arza topshirdik. Men daftarda turaman, ya'ni yoshlar daftarda turaman. Mening umumiy ballim 50 ball, sizniki ham 50 ball. Lekin men daftarda turganligim uchun mening el to'plagan ballim 1.1 koeffitsientga ko'paytiriladi. 55 ball bilan men ustunga ega bo'laman. Ustunlikka ega bo'lib, sizdan g'olib bo'laman. Xuddi shunday har bir ta daftardagilarimizga mana shunday imtiyozlar berilgan. Bundan tashqari mana shu aholini, o'zimizni vohaning fuqarolarini mana shu soha bo'yicha, ya'ni internetdan onlayn savdo maydonchasidan dehqon xo'jaliklarida qatnashib tanlovlarda g'olib bo'lish uchun o'zimizning shu mana shu ish tajribamizdan kelib chiqib seminarlar, plakatlarimiz, ijtimoiy tarmoqlardagi roliklarimizni namoyish etib boryapmiz. Hududiy, masalan, uchun mahallabay ishlash markazlari bilan tegishligi bo'yicha hokim yordamchilari bilan amaliy ishlar olib boryapmiz. Demak, mana shu Adolat opamizga ham Termiz tumanidan ekanlar, bevosita bizda telefon raqamlari, manzillari mavjud. Ularga ham mana shunday yordam ko'rsatish mumkin. Uzun tumani Tojikobod mahallasidan Rahmatullo Salohiddinov bizni 6-7 yil Xonjizadan ko'chirib olib kelishgan avval. Ammo hozir berilgan yer haligacha kadastr qilinmagan. Men uyimni sotmoqchiman. Kadastr qilmasam ham sota olamanmi debdilar. Haqiqatan to'g'ri savol beribdi. O'sha ko'chirib olib kelgan davrda ularga o'sha tuman hokimligi tomonidan qaror asosida o'sha uy-joyni yo yer uchastkasini biriktirib bergan. Ya'ni o'zining nomiga rasmiylashtirish uchun o'sha huquqiy hujjatni ilova qilgan holda davlat xizmatlari markazi yoki yagona elektron davlat portali orqali o'sha bizni davlat kadastr palatasi xuddi tuman filiallariga murojaat qilsa, belgilangan tartibda joyiga chiqib kadastr hujjatlari rasmiylashtirib va davlat ro'yxatidan o'tkazib beriladi. Shundan so'ng davlat notariuslari, davlat notarial idoralari tomonidan elektron tartibda oldi-sotdi qilish huquqiga ega. Demak, Rahmatullo akamiz hozircha agar mana shu kadastr hujjatlari tayyor bo'lguncha bu yerni o'sha notarial tartibda sota olmaydilar. Xuddi shunday. Bundan tashqari Modin aka shu bugungi nimadan foydalanib yana bitta narsani aytib ketardim. Barcha fuqarolarga, yuridik shaxslarga endi mana kadastr sohasi hozirgi kunda eng dolzarb masala. Eng dolzarb masala, ya'ni ko'chmas mulk obyektlarini oldi-sotdi, berdi, oldim, korrupsiya holatlari ko'p uchramoqda. Fuqarolarga shuni ta'kidlab aytgan bo'lardimki, hech kimning gapiga ishonib kadastr hujjati qilib beraman yoki yer uchastkasini o'zim olib beraman yoki o'zim o'qib beraman, bo'qib beraman degan ko'plab bizga ham savollar yoki boshqa nimalar bo'ladi. Firibgarlarga aldanib qolmasligini istab qolardim. Bizga bemalol murojaat qilsin. Biz ijtimoiy tarmoqlarda botlarimiz bor. Belgilangan tartibda telefon raqamlarimizga murojaat qilsa, tegishli tartibda ko'rsatma berardik, tushuncha berardik. Firibgarlarga aldanib qolyapti-da, keyin boshqa holatlarga kelib chiqaryapti. Har bir inson o'zining huquqini tushunsa, bemalol murojaat qilib, huquqini talab qilib ola oladi-da. Huquqini bilmagan inson boshqa yo'llarni izlab qoladi. Shunday tartiblar kelib chiqyapti-da. Rahmat. Rahmat. Oltinsoy tumani va Bizaynab mahallasidan Sherzod Ishmurodov so'rayaptilar. Ular bog' tashkil qilmoqchi ekanlar. 1.5 gektar yer maydoni kerak. Yer maydoni olishim uchun kimga murojaat qilay? Nima qilishim zarur?
bu haqda tushuncha bersangiz deydilar. Hozir mana shu yuqorida ta'kidlab o'tdik. Dehqon xo'jaligi birinchi ma'muriy reglament bilan tasdiqlangan bo'lsa, yuridik shaxs qishloq xo'jaligi maqsadlari uchun ikkinchi ma'muriy reglament bilan o'sha joydan xuddi tanlov asosida yer uchastkasini ko'p yillik dov-daraxt ekish maqsadida bog' barpo etish uchun murojaat qilib, tanlov asosida yutib olish imkoniyatiga ega. Angor tumani Qorabog' mahallasidan Sodiq aka Davronov ham bitta murojaat yo'llaganlar. Bu bevosita bizning bugungi mavzuyimizga taalluqli bo'lmasa ham o'qib eshittiraman, chunki muxlisimiz bir savol, bir javob ilinjida yo'llaganlar bu savolni. Uylarda ular o'sha payvandlar uskunasini, ya'ni svarkani ishlataman deyaptilar. 3 faza tok menda mavjud deyaptilar. Elektr hisoblagich oldim, ammo bir oydan buyon tadbirkorligim bo'yicha hujjatlarimni qilib bermayapti. 230 ming to'lovi bor deyishyapti. Menga hujjat taqlab boshlaganimda hech qanday to'lov bor deyishmagandi. Men elektr hisoblagichni ham simlarni ham o'z yonimdan olganman deyaptilar. Demak 230 ming to'lov bor deyishyapti. Agar bu tartibda menimcha agar tadbirkorlik subyekt sifatida ro'yxatdan o'tgan bo'lsalar, to'lov qilishlari kerak bo'lsa, jismoniy shaxs sifatida ham bevosita davlat xizmatlari orqali to'lovlarni amalga oshirishlari mumkin. Sodiq akaga davlat xizmatlari markaziga borishni birinchi navbatda taklif qilamiz. Keyin agar ular to'lovni qonuniy to'lov amalga oshirayotgan bo'lsalar, albatta ularga o'sha to'lov topshiriqnomasi taqdim qilinadi. Bu o'sha yuridik hujjat hisoblanadi, u noqonuniy holatlarda taqdim qilinmaydi. Endi xuddi mana shu narsa ko'pchilik fuqarolarimiz yuqorida aytganimizdek o'sha qonuniy bir talablarni bilmagan holda xatoga yo'l qo'yib qo'yishadi va jabrlanishadi. Endi xuddi shunday holatlar kelib chiqmasligi uchun mana zakalat pulini to'lash kerak. Bu o'rinda qonuniy tartibi qanday zakalat pulini to'lashni? O'sha qanday miqdordaligini aytdingiz? Qayerga to'lashlari kerak? Rahmat. Hozir fuqarolar misol uchun auksion savdo platformasida o'zining shaxsiy kabinetini ochirgandan keyin elektron raqamli imzo bilan u profilni tasdiqlagandan keyin endi lotga arza berish uchun o'sha belgilangan miqdordagi 270 ming so'm pul talab etiladi. Ushbu pulni naqd shaklda, ya'ni qog'oz pullar shaklida ular qayerga borib to'lov qilishni so'rashlari tabiiy hol. Bizda 3 xil to'lov tizimlari mavjud. Mana shu aynan to'lov topshiriqnomasi misol uchun birinchi usulda onlayn to'lov tizimlar orqali misol uchun UPI, PayMay, Click, PayNet to'lov tizimlari onlayn orqali. Buning uchun ular ushbu ilovalardan ichiga kirib, to'lovlar degan joydan misol uchun auksion platformasi bor ularda ham. Auksion platformasini tanlab, jismoniy shaxs deb joyini belgilab, hamda o'zining pasportidagi 14 talik, ya'ni GSHR'ini raqamini kiritadi. Hamda belgilangan summani misol uchun 270 mingni to'laydida, yozadi, to'lov qiladi. Avtomatik ravishda bazaga bir zumda tushadi. 1% ha, 1% ustama haqqi bor. Ikkinchisi munis to'lov tizimi orqali banklardan kassalarda, pochtalarda borib naqd shaklda pulni beradi. Xuddi shu men aytganimdek, auksion kabinetimga o'zimning GSHR'imga deb to'lovni amalga oshiradi. U ham o'sha to'lov amalga oshirilgandan ko'rinadi. To'lov amalga oshirilgandan bir zumda ko'rinadi. Ikkinchisi, uchinchisi va bank to'lov topshiriqnomasi orqali o'zining hisob raqamidan pul ko'chirish orqali 1-3 ish kunda ko'rinadi. O'zlarining hammasini platformada nimasi bor. Katta rahmat. Albatta, mana shu bugungi mavzumiz, mana shu yangi tizim ko'pchilik uchun qiziqarli, ammo vaqtimiz chegaralangan. Biz ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetib qoldi. O'ylaymanki, mana shu yo'nalishdagi targ'ibot ishlari hali davom etadi. Bevosita biz ham doimo mana shu hamkorlikka doim tayyormiz. Sizlarga bugun ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Yana kutib qolamiz studiyamizda. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan xalq bilan muloqot ko'rsatuvining bugungi soniga yakun yasaymiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.